Yurtdoshlar, mana oq balalarimiz yetib kelyapti. Oxirgisini mana hozir to'kamiz. Mana birinchi basseyndagi balig'imiz 26 ming so'mdan 1 kilo 400 ga o'tirgan bu. Оптом narxda. Undan ancha kichikrog'i bor. 1 kilo 250. Bu balig'imiz 23 ming so'mdan. Keyin amur ilonlarimiz bor. Amurimiz narxi 55 ming so'mdan. 1 kilolikdan tortib 5 kiloga dovur. Katta kichikligi. Ilonimiz narxi 60 ming so'm standart. Hop, yog'siz sazanimiz bor undan keyin. Yog'siz sazanimiz u ham mana shu 60 ming so'm. Yog'siz, 1 gram yog'i yo'q. Mana yog'lisi bor 45 ming so'm yog'li sazanimiz. Keyin laqamiz bor, u 24 ming so'mdan, u оптом. Mana laqamiz. Bu laqalarimiz 24 ming so'mdan. Оптом narxda. Mana akalar ham olib chiqib ketyapti ekan. Suhbatli akamgami? Ha mikrofoningni.